Myanmarga olib ketuvchi ulovlar tayyor. Ammo hech kim unga chiqishga shoshilmayapti. Hozirgacha biz gaplashgan oilalar orasida ortga qaytmoqchi bo'lganlarni topa olmadik. Ammo ular har qanday daqiqada fikrlarini o'zgartirib qolishlari mumkin. Rohingya qochqinlari vatanlariga qaytarishga ikkinchi marta harakat qilinmoqda. Birinchi urinish muvaffaqiyatsiz bo'ldi. 700 ming Rakhin viloyatidagi ta'qiblardan qochgan Rohingya musulmonlari 2 yildan beri qo'shni Bangladeshda jon saqlashmoqda. Myanmar ularni milliy guruh o'laroq tan olishni istamaydi va ularga vatandoshlik bermagan. Qaytib borishni istaymiz, ammo boshqa mamlakatlar qurolli kuchlar bilan birga. Men hamon qo'rqaman. Ular minglab insonlarni qiynoqqa soldilar va yaqinlarining ko'pini o'ldirdilar. Juda qo'rqaman. Agar ular bizning odamlarimizni qamoqxonalardan qo'yib yuborishsa qaytamiz. Aksincha bormaymiz qaytib. Uyimiz, yerimiz va bizning narsalarni qaytarib ololsakgina biz tayyormiz qaytib borishga. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Myanmar harbiyligi milodiy 2016-2017 yillar Rohingyaliklarni qo'rquvda ushlash uchun muntazam jinsiy tajovuz, guruh bo'lib zo'rlash kabi amallardan foydalanganini aytadi. Tashkilot shuningdek, Myanmarning o'zi qochqinlarni qaytarib olishga tayyorligiga shubha bildirgan. Biz katta sondagi odamlar qaytib borishga sharoit tayyor deb o'ylamaymiz. Ammo biz bu yo'lda ishlashdan to'xtamasligimiz kerak. Qaytib boruvchilar uchun sharoitni yaxshilash uchun, xavfsizlik ta'minlanishi uchun ishlashimiz kerak. Joriy hafta Rakhin viloyatidagi zo'ravonliklarga 2 yil to'lgan. Bangladeshda qolayotgan ko'plab rohingyaliklarning o'z uylariga qachon qayta olishlari esa mavhumligicha qolmoqda.